Barchaga assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Kayzo. Barchangiz yangi videoda ko'rib turgandan nihoyatda xursandman. Sapfir 5-qismiga xush kelibsizlar. Kelinglarda birinchi navbatda men bularni olib tashlaylik. Chotda odamni asabiga tegyapti. Ikkalasini olib tashlaymiz, bo'ldi. Ana endi umid qilamanki, bunaqangi yozuvlar chiqmaydi. Let's go. Xullas kalom azizlar, o'tgan qismda men uy qidirib, mana shuncha joy kelganda, mini kartaga e'tibor beramiz. Qaranglar, qancha joy ochib chiqqanman. Men bu yerda varianti bor. Izohlarini men o'qiganim, yo rostini aytsam, chunki Sapfir 4-qism endi chiqdi, 5 hali chiqmabdi. Hali odamlar ko'rishga ulgurmadi, lekin menimcha idealniy variant bu yerda yo'q. Любой joy tanlashimiz kerak. Men shu yer ham navjida normalniy. Kelinglarda хотя бы birozgina yana aylanib chiqmoqchiman. Chut ko'raylikchi nimalar bor ekan. Okay, ana undan keyin ko'ramiz. Bir qaror kelgandan keyin ushbu qismning oxirida albatta men bitta joy tanlab, o'sha yerda palak yozib uy quraman. Okay, tushunishim bo'yicha bu apokalipsis modidan, chunki qaranglar balandda qurganda, tipa zombilar chiqmasligi uchun hozir ko'ramiz o'zi nima bu. Okay, tushunmadim. Nimaga bu ochilmadi? Minecraft qotyaptimi menda? Xo'p, mir zagruska bo'ladigan bo'lsa kerak, hozir ko'ramiz. Okay, slotlarim mani prosta yo'q. Xo'p, bu yerda nimalar bor ekan? Backpack. Yo, ajoyib. Kelinglarda men shakarni qo'yamiz va backpackka backpackimni ham knopkasi o'zgarib ketibdi. Agar kimdir bilmasa, mana bu yerda backpackka knopkalarini qo'ysak bo'ladi. Hozir men ko'rsataman. Mana backpacks. Mana bu открыть ryukzak tugmasini xohlagan knopkalaringizga qo'yasizlar, bo'ldi. Men shunga qo'ydimman. Xo'p, bu backpackda joy yo'q edi. Kakras bu yerdagi narsani tepaga olamiz. Ba'zilar ketdi. Ana endi kelinglarda yana backpack qo'shamiz. Adashmasam, hoppa, bu ham backpack, bunisi ham backpack. Birinchi slotdagini biz ochadigan bo'lsak, normal. Let's go azizlar. Yana menda shuncha joy bor. Bemalol endi men yana loot olsam, bir tomondan lekin yomon, chunki yana daydilik qilishni boshlayman. Hoppa, tinker orolchasi bor ekan. Afsuski zoomimiz yo'q. Bitta obunachim yozdi. Simple zoom qanaqangidir mod bor ekan, o'shani qo'shing deb yozdi. Mayli, kelgusi qismlarda ko'ramiz. Xo'p, azizlar, tushunishim bo'yicha biz tekislikka qarab yo'l olyapmiz. Hozir ko'raman. Agar normal joy bo'lsa, men shu yerda uy qurib, hoppa. Qanaqangidir uymi, chodirmi, palatkami, hozir ko'ramiz. Let's go. Hoppa, bu yerda ham uy bor, bu yerda chodir bor. Chodir azizlar, buni oldin ko'rdik. Cardinal Sins modidan adashmasam, o'rtada bitta garshokchasi bor. Jitel uyi. No, bunaqangi uylardan normal narsa olmaganman hozirgi. Yana sammi? Buni xil ranglar bor ekanda. Mana shular odamni qo'rqitadi. Xuddi hayotdan to'yganda bir joyda qarab turaverishadi. Shuncha nima deydi, o'ynab, mana shu xayolimga kelmagan ekan. Jitel galayam ham bor. Xo'p, musor mototsikl o'g'irlab ketmaymiz bu safar, kerak emas, chunki meni ryukzakimda bitta bor. Bratam shu yerdalar. Xo'p, mayli, olmalarni olamiz. Kelgusida oltin olmalar yasab olishimiz uchun ikkinchi etajda hech bola yo'q, bilaman. Конечно, uchinchi etajda esa bizani bu yerda pustoy sunduq, bu yerda branga. Hoppa, temirlar yaxshi, izumrud yaxshi. Okay, yana olma. No, uyi musor, rostini aytsam, unchalik ham zo'r emas, chunki kichkina qilib qurgan. Birinchidan, ikkinchidan loot yaxshi emas. Sal kattaroq qilsa bo'ladi-yu mana shu yerda. Joy ham yo'q ekan o'sha yerda. Tushunarli. Mayli, qanday qilib ochgan bo'lsam, shunday bo'laveradi. Jitelga bo'laveradi. Xo'p, azizlar, mana bu chodirga kelamiz. Qaranglar. Joyliga prosta yana bitta chodir bor ekan. Wow, prosta gap yo'q. Mana shu yer uy qilib olsam bo'ladi. Agar atrofda bir donagina darajali uy bo'ladigan bo'lsa bo'ldi. Men mana shu yer o'zimga uy qilib olaman. Hozir ko'ramiz. Bu yerda aniq bilaman zombilar bor. Zombilar emas, endi monsterlar bor. Hozir ular bilan birma-bir hisob-kitobcha qilamiz. Tushunishim bo'yicha bular bu yerdan chiqa olmaydi tashqariga, chunki bog'lanib qolgan shu yerga. Nasanga. Xo'p, bittasi olmani qiynayapti. Aniq yodimda emas, bu yerda sunduq bormi yoki yo'qmi, shuni bilishimiz kerak. Birinchi navbatda tushunmadim. Shoshmaylar. Bunisida. Bularni upgrade qilsak ham bo'ladi, adashmasam. Hozir ko'raylikchi. Upgrade qilish uchun menimcha menda hamma narsa bor. Juda ham oddiy ekan-u. Men jinniga o'xshab yuribman. Mayli, kelinglarda birinchi navbatda ovqat muammosini hal qilamiz. Ana undan keyin temir bor. Bu yerda oltin. Adashmasam, narigi sunduqimda oltin blok bor edi. Hozir uni ham olamiz. Let's go. Jami hisobda bizda 12 ta, 11 ta ekan. Birozgina oltin kerak. Shoshmanglar, prosta tepaga chiqqan nima bo'ladi? Mayli, bularni tinchini buzmaymiz. Kelinglarda birozgina taxt olamiz. Ana undan keyin sunduqlarimizni upgrade qilsak bo'ladi. O'sha yerda menga mana shu orolcha yoqdi. Agar darajali uy topadigan bo'lsam bo'ldi. Mana shu yer o'zimga uy qilib olaman.
qo'yaman. Mana bu chodirni keyin olib tashlaymiz bu yerdan. Menga yoqmadi. Xo'p, iltimos Minecraft bir donagina darajali uy bersang juda ham zo'r bo'lardi. Muzliklar boshlangan narigi tomonda esa kemami nima yana shunaqa turibdi, qaranglar. Bunisi leopardviy ekan. Wow, birinchi marta ko'rishim leopardviy akraskada. Xo'p, kelinglarda bir donagina crafting table chayasi bo'lamiz. Kichkinaginasidan bo'ladi. Okay, endi backpacklarimizni upgrade qilsak bo'ladi. Ikkalasini ham birdaniga upgrade qilamiz. Bittasini oltinga aylantirsak bo'ladi. Let's go. Bor. Bunisi ham bor. Xo'p, endi ikkinchisini oltinga aylantiramiz. Tushunishim bo'yicha ikkinchi darajada oltin turadi. Shunday. Birinchi olganim qaysi biri? Bu chiroyli emas ekan, lekin mayli. Shuni birinchi olganman, shuni oltin qilamiz. Va Wydot, prosto Wydot. Shuncha o'ynab, men shu xayolimga kelmagan ekan-da. Xo'p, kelinglarda joyini alishtirib qo'yamiz. Bo'ladi. Endi chotki hammasi ovqat birozgina problemacha, lekin mayli. Kravatim bor meni. Joylar menga juda ham yoqyapti, qaranglar, turishini juda ham chiroyli joylar ekan. Lekin afsuski bu yerda azizlar darajali uy yo'q. Men esa darajali uylarni bilasizlarmi yo'qmi, sevaman. Так что bizga kerak. Albatta bizga kerak. Birinchi navbatda uxlab olamiz, ikkinchi navbatda qo'shni orol juda simpatичный ko'rinyapti. Hozir ko'ramiz. Oppa, ana bu yerda ham tekisliklar bor. Let's go. Wow, prosta azizlar, qaranglar chiroyligini. Normalniy menimcha, yomon emas. Qanaqangidir massiv struktura boshlanib, o'yinni qotishini qaranglar, 30 FPS ga tushib qoldim. Xo'p, adashmasam bu daraxt bo'lsa kerak. Yana bilmadim. Shoshmanglar. O'yin seriozni qotyapti. Kelinglarda close sodium 14 ta chang ekan. 10 ta qilamiz. Dальность теней bu nima balo bo'ldi. Simulyatsiya shaderni hozircha o'chirib qo'yamiz, chunki o'yinimiz qotyapti. Bizga comfortni gaming kerak. Apply qotdi. Va normal ishlab ketdi. Ashka bermasa bo'ldi. Baribir ham qaranglar, shader o'chirilganman, 40 FPS, 30 FPS. Demak, mana bu palaka juda ham katta narsa, juda ham. Azizlar, eng qizig'i hozir bizda 60 FPS. O'rtada nimadir bormidi? Tushunmadim. Bizda 70 FPS da. Mana bu yerda qotdi, seriozman, mana shu yerda qotdi. Endi bu tomonda qotmayapti. Bu yerda bundan boshqa massiv struktura yo'q-ku. Qaranglar. Nimadir bormi shu yerda? Hech narsa yo'q. 60 ta 70 ta FPS. Chutda Minecraft o'zini jinnilikka uryapti. Bilmadim nimaga. Juda ham g'alati. Mayli, lekin nima bo'lgan taqdirda ham menga qotadigan joylar kerak emas. Afsuski, hozircha normalniy biom chiqqani yo'q. Oddiy Minecraft biomi, qaranglar. Oddiy Minecraft biomi, mana bu yerda daraxtlar, короче, hozircha normalniy joylar. Balkim ortga qaytarman. Ortda ham qancha joy bor hali. Holi ko'ramiz. 5000 ta blok narida. Seriozni, bunisi 2200 ta, bunisi 5300 ta, narigisi qasr 4000 ta, bunisi end portal 3000 ta. Shitda juda ham ko'p-da bu. Nahotki shuncha joy pishkom bosib o'tgan bo'lsam, seriozni? Bu tomonga ketarkan-da. Okay, nimadir topib oldim. Mana bu yerda qishloqchami bu? Hozir ko'ramiz. Qishloqcha ekan. Uni qaranglar, muz ustida jitellar prosta uy qurib tashagan. To'g'ri, bunisini birinchi marta ko'rishim. Bu yerda yo'lcha bor ekan. Xo'sh, daraxt bor ekan bu yerda, mushuvacha bor ekan. Tak sunduqlar yo'qmi mabodo. Endi meni slotlarim juda ham ko'p. Xo'p, mana shu temirchining uyida nimadir bormi? Brat, mabodo. Yo'q. Miltiq sotarkan. Okay, menga kerak. Akam, hozir masiga to'layman. To'rtona. Yo'q, menda yana bor. Yana bor, ketmang. Menda yana bor. Aniq bilan bor. Bor. Let's go. Brat, ikkalasi ham kerak. Menga bunisi ham kerak va albatta bunisi ham kerak. Bittasi Glock ekan, ikkinchisi M19, 11 A1. Okay, buni o'qlarni qayerdan olaman, brat? Yo'q, turishini qaranglar. Yo'q. Brat, o'q kerak menga o'q kerak. Qanaqa buni nima shoshmay. Shift bosadigan bo'lsam. Xo'sh, bu yerda yozilmagan. Point blank ammo, creative ammo 9 mm li creative ammo, creative o'zi o'tarkan va .45 ASP, shoshmaydi. 9 mm qilaylikchi. Xo'p, bor ekan point blankdan. Yana shu bratni olaman. Qanaqa? Shoshmaydi. Bu yerda bo'lar ekan. Mana shu narsa bizga kerak. Weapon painterdan. Okay. Shoshmaylar. Men bu nima? Yo'q, bu emas. Короче, endi menda miltiq bor. Juda ham ajoyib, shoshmaylar. Bunda nimadir bor. Yo'q ekan. Bo'ldi. Brat, qo'lingizni ko'taring. Na. Afsuski, meni ham yo'q. Qanaqasiga? Ham buni ushlab, ikkala qo'lim oldimda-yu, tushunmadim. No. Mana bu yerda qo'l yo'qmi? Mabodo mana bu yerda. Qaranglar. Go'yoki ikkala qo'l bilan ushlayapti-yu, lekin miltiqi
непонятно, tushunarsiz holat. Lekin azizlar, menda va nihoyat miltiq bor. Let's go. Endi bunga o'q yasab olishimiz kerak. O'q yasash uchun bizga maxsus qurilma kerak bo'lar ekan. Mayli, uni ham yasab olamiz. Xo'p, bu yerda nima bor ekan? Bo'laveradi. Let's go. Galemim bor ekan. Afsuski, pistoletim o'qi yo'qda. O'qi bo'lsa juda ham zo'r bo'lardi. Bolakay, qayerga keting? Bu yoqqa ketdi demasaga. Okay, qochib ketdi. Uni qaranglar. Professionalniy qochuvchi ekan. Shoshma. Ha? Ushladimmi axir? Men bola o'g'lisman, men bilan ketasan endi. Bo'ldi. Bu tomonda nimalar bor ekan? Bratanim, nimaga bu yerga blok qo'ydingiz tushunmadim. Tomis ketganman. Kayzo chiqmasin debman. Baribir chiqaman, baribir men shu nonni olib ketaman. Bechora jitelli bir donagina qolgan nonini Kayzo o'g'irlab ketdi. Ertaga darakchida chiqadi, ha? U normalniy. Adashmasam pastda adskiy portal bor. Adskiy portal, darajali uy izumrutam ko'ryapti. Xo'p, atrofda darajali uy bor ekan, lekin men bu yerda ko'rmadim, seriozni. Qanaqangidir yangi turi chiqqanmi? Xo'p, ko'ringlar-chi, men bu yerda minora bor, aniq bilaman. Atrofimda prosta yo'q, qaranglar. Lekin darajali uy pastda bor. Juda g'alati holat. Mana bu yerda nimadir ko'rinyapti. Minora bu. Bu minora. Okay, nimaga qanaqasiga? Ya toba. Demak, darajali uyni yana men ko'rmagan turlari ham bu yerda qo'shilgan. Juda ham g'alati. Aslida men shu zombilar bir ham jonga tegdi. Eng qizig'i, meni pistoletim o'qi bor ekan. Qatdan ko'rsa bo'ladi, bilmadim, lekin o'qi bor ekan ichida. Qarang. Ya, tugadi. Hozir kamida 5 ta patron otdim. Ana endi tugadi. Mayli, qochamiz. Xullas kelmaysizlar, men hali ham jahongashda yuribman, hech qanaqangi normalniy narsa topganim yo'q. Bo'lmaydigan strukturalarni bitta sivat topib oldim, adashmasam, hozir ishga kirib ko'ramiz. Umuman olganda menga o'q kerak edi. O'q haligacha topganim yo'q. Menimcha craft qilamiz, boshqa ilojimiz yo'q. Okay, juda ham chiroyli sivat turishi. Qanaqa buni ochadi? Mana bu yerda qora knopkasi bor ekan. Okay, normalniy. Xo'p, o'q. Afsuski o'q yo'q ekan. Medikitlar bor, bandamkalar bor, unqaylar sivat shiti bor ekan va dubinkasi. Bilmadim, kerakmi bizga? Yo'q, mayli, olamiz. Gnilay 54 ta ekan. Mayli, birozdan olib ketsak hech narsa qilmaydi. Xo'p, tushunishim bo'yicha men bu yerda endi chiqolmayman. Yaxshisi mana buni sindiramiz va men shu singan narsani yerga qo'yamiz. Bo'ldi, tamom, to'g'ri, shunga shunchami. Xo'p, tushunishim bo'yicha men bu tomonga qarab ketayotgandim. Yo'limizda davom etamiz. Okay, bunisi yangilik. Yo'q bo'lib ketdi. Prosta chanklar ko'rinib turgandi. Xo'p, suvning o'rtasida minora va u yerda qanaqangidir struktura. Hozir birma-bir normalniy ko'ramiz. Tushunishim bo'yicha buni sunduqi yo'q, bunisiga chiqib olsak bo'ladi. Okay, assalomu alaykum. Kim bu? Boyota? O'zingiz bosib oling. Bashadangizni otib tashardim, o'qlarim yo'q deb qoch. Короче, bu yerda sunduqlar bormi yoki yo'qmi bilmadim. Bitta brat bor ekanlar. Yana daraxt chiqyapti. Yana daraxt. Bu qorlik bu ham qachon tugaydi bilmadim, lekin juda ham ko'p davom etyapti. Buni qaranglar. Kimsan? Onang kim? Krab ekan, kichkinagina. Okay, qanaqangidir uycha topib oldim. Hozir ko'ramiz. Tashlandiq uy ekan. Okay, ichkariga kirib ko'rsak, nimalar bor ekan? 1 2 oppa, sunduq oldidan. Xo'p, bu yerda musor rostini aytsam. Da, musor qanaqangidir rasm bor ekan, spawner zombiniki ekan. Xo'p, va kravat. Yaxshisi uyingni tiklaymiz va bu yerdan ketamiz. 1 tiyinga qimmat narsalar, 1 tiyinga qimmat. Xo'p, minoralar slishkim ko'p chiqyapti, ularga e'tibor bermaymiz. Ana u minoracha ham ko'p chiqyapti, ichida zombilar bor. Unchalik narsasi yaxshi emas. Bitta ikkita olmos topishim mumkin. Ashita olmos topamiz. Let's go. Xo'p, avtomatim afsuski o'qi yo'q. Agar o'qi bo'lganda juda ham zo'r bo'lardi. Xo'p, endi bilasizlarmi, bu yerdan tez chiqish kerak, bo'lmasa zombilar spam bo'lishga ulguradi. Nahotki spam bo'lishga, urushga ham ulgurdi bu. Nasanga. Let's go. Xo'p, olmoslar qani? Olmoslar ikkinchi etajdan. Mana bu brat juda seriozniy bratlar, kiyinganlari odamni qo'rqityapti. Bratanim. Sherigingizga o'xshab kiyinmasdan yursangiz bo'ladi-yu. Xo'p, xo'sh, bu yerda temir, normalniy. Okay, shoshmaylar. Nahotki brat, ko'rmayapsiz, band. Normalniy jon oldi. O'zing bos. Xo'p, ketdi, bitta ishlatib o'raylik mana shuni. Va kelinglarda backpackga alishtiramiz. Mana buni slotlari ko'p bo'lsa kerak. Slotlari juda ham ko'p ekan. Okay, o'zingiz bosib oling. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kayzo.
o'zing bos. Normal. Qo'rqmadim azizlar. Просто hayajonlanib ketdim-da. Xo'p, kelinglar deb narsalarni qo'yamiz, bo'ldi. Mayli, loot kerak emas. Adashmasam men bu yerda azizlar normal joy topa olmayman. Shuncha aylandim. Yaxshisi qaytamiz. O'sha Home 2 yoki Home 3 da borib uyqursak bo'ladi bemalol. Yoki-da yana birozgina aylansak bo'ladi. Umid qilamanki, normalniy narsasi bor. Yarim kechada ichiga kiryapman. Xo'p, bu yerda bizani achigan kartoshka kutyapti. Qanaqangidir marixuana. Olamiz. Branya menga kerak emas. Rahmat. Nafas. Oh. Xo'p, bu yerda ham bitta sunduq bo'lishi kerak. Kamida. Hozir ko'ramiz. Mana shu yerda o'zi sunduq bo'lardi. Bor ekan. Vau, yomon emas. Xo'p, xarita, kitoblar bizga kerak. Mayli, olamiz va pastda yana bitta sunduq bo'lishi kerak, eng qizig'i. Birinchi navbatda nafas olishimiz kerak, undan keyin sunduq qidirsak bo'ladi. Ajoyib azizlar, ham qor ham yomg'ir yog'yapti. Let's go. Tak, sunduq narigi tomonda menimcha narigi tomonda. Bu muziklarga kirib ketganda. Qanaqa endi buni olamiz. Mayli, bitta sunduq tashab ketsa hech narsa bo'lmaydi. Endi asosiysi o'sha edi-da, u yerda temirlar, oltinlar, javohirlar hammasi bor edi o'sha yerda. Okey, adashmasam mana shu yerda bo'ldi, tamom. Mana shu yerda turibdi. Xo'p, 9-chankka boramiz. O'zi biz nechidamiz? Ko'rinmayapti. Bo'ldi, mana 8, 9, bu tomonda 8, 9 bo'ldi. Mana shu yerda sunduq bor. Xo'p, umid qilamanki, normalniy narsa bizani qo'llar yerlar qo'lda ko'rlamaydi. Bizani qo'lda yer kovlamaydi demoqchi edim. Shuni ham razzoq qilib tashadim. Xo'p, bo'ladi. Jarni baliqlarga addushi rahmat, chunki kakras qornim och turganda. Xo'sh, blok mana shuni qo'ysak bo'ladi. Let's go. Ajoyib. Endi yo'limizda davom etamiz. O'zi men bu tomonga qarab ketayotganim. Let's go. Mana lava ham topdim azizlar. Uxlashga lava qidirayotgandim, chunki ko'chada uxlash yaxshi emas, sovuqda hamma joy prosta. Lavani oldida maza qilib uxlasa bo'ladi. Let's go. Ajoyib. Mayli, chiqisi yo'q. Oppa, mana shu uchastka kimniki ekan? Buni bilaman, zombilar bor. Yo'q, uni bo'ldi. Birinchi qismda ko'rgan maxluqim. Xo'p, birinchi navbatda kelinglarda mana bratlardan narsalarni olamiz. Bular meni kutib o'tiribdi. O'zim kutib o'tir. Qilichcha bilan spawn bo'lyapti bu kichkina bolacha o'zing bos, bolatoy. Hammasi normal. Nimaga unaqa qilyapsan? Tushunmadim. Biz aytam o'qib bo'lganda juda ham zo'r bo'lardi deb narsanga. Urish ham qiyin buni. Blokcha kerak bizga. Brat, toba. Qaytadan kirolmaydi, tak что bu yerdan kirsak bo'ladi bemalol. Agar aylanib kelmas. Aylanib ham keldi bu. Bir-birini urdimi hozir? Quyosh. Tushunarli. Mayli, kelinglarda birinchi navbatda 3 etajli mana bu qasrchaga kiramiz. Bir tinga qimmat narsalarda, normal narsa bo'lsa ham mayli edi. Shuncha harakatga yarasha bular nimaga o'ynayapti, tushunmadim. Juda ham g'alati holat. Spawner bor ekan bu yerda, mana bu yerda sunduq bor, lekin bu ham xuddi shunaqa bo'lsa kerak. Hacha, yo'q, shoshmaydi, go'sht bor ekan. Go'sht juda ham yaxshi. Tepaga chiqib ko'ramiz, tepada nimalar bor ekan. Qanaqadir item ko'rdim, adashmasam. Bu yerda spawner bor, sunduq yo'qmi? Sunduq yo'q ekan. Okey. Bu yerda точно bor bilaman, chunki ko'rganman. Normalniy. Musor. Rostini aytish kerak, musor deb shoshmanglar. Bu yerda 3-etaj ham bor edi. 3-etajga qanaqa chiqamiz? 3-etajga qanaqa chiqiladi? Hozir ko'ramiz. Menimcha mana bu yerda zinapoya bor, chiqadigan. Xo'p, birozgina gem ham bor ekan. Zombi terisi, paqir. Mayli, paqir olib ketamiz o'zimiz bilan. Okey, 3-etajda bizani kimlar kutyapti? O'rgimchayvachchalar. Menimcha bular menga tegmaydi. Конечно, tegmaydi. O'lgisi kelganda bularni. O'zing bos, sana o'zing bos. Juda shust ekan. Oppa, mana bu uchun rahmat. Xo'p, kimdir ishtoni. Okey, biroz tak bo'ladi. Bo'ladi, ajoyib. Xo'p. Mana bu yerda bizlar narsalar. Ajoyib. Oltinlarni olamiz, temir bo'lakchalarni mayli olamiz. Shunday narsalarni ko'chirib qo'ysak bo'ldi. Bratanim o'zini to'riga o'zi tushgan. Xo'p, bu yerda sunduq bo'lishi minimum kerak. Okey, o'zing. Kit kerak bizga. Yo'q, kit kerak emas. Panika qilmaslik kerak bo'ldi. Hammasi yaxshi. Hammasi ajoyib. Zombilar spawn bo'lmadimi? Zo'r. Eng qizig'i biror marta o'rgimcha uyiga tushmasdan
Birinchi marta shunaqangi uylardan chiqishim ajoyib. Xo'p, unisiga borib o'tirmaymiz. Bizga birozgina kit kerak edi. Mana bandamkachalarni ishlatsak bo'ladi. Let's go. Bo'ldi. Ajoyib. Va nihoyat azizlar, men tupikka keldim. Agar tupikka kelmasam, men tuchni to'xtatmasdim. Qat'iy bu yerdan menimcha o'tsa bo'ladi. Birozgina sovuq suv. No, sovuq suv va shita foyda. Qaranglar. Shader bir ishlab, bir ishlamayapti-da. Okay. Hozir ko'raylikchi, shaderlarni qaytadan yuklaymiz. O'zi bizda shader hozir bormi? Yo'q, shader yo'q hozir. Перезагруженный deyapti. Shoshmanglar. Nabor resurslar yo'q. Abbo. Shu narsa kerakmidi menga? Shu narsa kerakmidi? Tak, mana shader. Okay. Ishladimi yoki yo'qmi? O'zi turgan ekan shu yerda. Bo'ldi. Ana endi ishladi. Uni grafikasini qaranglar. Wow. Okay, azizlar, biom va nihoyat tugayapti, qaranglar. Juda ham chiroyli tugagan. Prosta tak stop bo'lgan xolos. Ana yerda qanaqangidir lavali. Okay. Qanaqangidir lavali sharshar. O'xshini qaranglar. Juda ham chiroyli ko'rinar ekan shader bilan. Xo'p, umid qilamanki, bu tomonda normalniy narsalar bor. Bilmadim qanchalik normalniy bo'lishi kerak. Menimcha mana shu normalniy bo'lsa kerak. Ana o sferani men ichini ko'rdim. Короче, просто так bitta idish turibdi, bo'ldi. Boshqa hech narsa yo'q. Xo'p, bu yerda azizlar qishloqcha bor ekan. Qishloqcha unchalik ham bizga qiziq emas, lekin mana shu strukturaga bir kirib ko'rishim kerak-da. Afsuski menda game yo'q. Agar game bo'lsa kirardim. Uni idishi maxsus o'zini game bo'ladi, javohiri bo'ladi. O'shani qo'yish kerak. Bilmadim undan keyin nimadir bo'ladi. Balkim boss spam bo'lar, balkim boshqa narsa bo'lar. Bu yoqgacha afsuski o'qi qolmagan. Azizlar, Microlexning aytishi bo'yicha rostdan ham o'sha nima deydi, strukturalarda boss spam bo'lar ekan. Turishini qaranglar. Afsuski o'qim yo'q-da. Mayli. Menimcha uy qurishga idealni joy topdim, qaranglar. Wow, juda ham chiroyli ekan. Hozir pastda ko'ramiz. Afsuski atrofda darajali uy ko'rinmayapti, lekin bo'lsa juda ham zo'r bo'lardi. Okay, bu yerda nimalar bor ekan? Tak, tushunishim bo'yicha suv. Suv bo'lsa unchalik ham qo'rqinchli emas. Normal, narigi tomonlarni ko'ramiz, lekin ancha tekis joylar ekan. Mana u yerda ham bir qo'shimcha joy bor. Mana shu darajali uy bo'lsa nima bo'lardi? Azizlar, qaranglar, cho'tki joylar ekan, lekin bu yerda darajali uy yo'q. Po krayni meri ko'rinmayapti. Agar ko'rinsa, men shu yerda uy qurardim. Chiroyli joylar, juda ham chiroyli joylar. Narigi tomonda ham tekislik bor. Hozir u tomonni ham ko'ramiz, lekin birinchi qishloqcha ekan. Bu yerda nimadir ko'rindi. Demak, bu yerda qishloqcha bor ekan. Okay, hozircha 50 ga 50. Oppa, shoshmanglar. Ana bu yerda miltiq sotadigan brat bo'lishlari mumkin. Kakras menda birozgina izumrud bor. Agar miltiq sotsa juda ham zo'r bo'lardi. Bundan oldin kelganimda adashmasam miltig'i o'qini sotayotgan edi. Hozir ko'ramiz. Brat uydamisiz yoki yo'qmi? Tushunmadim. Bu sunduqda hayotda hech narsa bo'lmagan. Bundan keyin menimcha hech narsa bo'lmaydi. Okay, mana bu jitel qani? Birov uyga kirib yotadimi? Uyda kravat yo'q ekan. Demak, mana shu yerda bo'lsa kerak. Bratanim, bu yerda ham kravat yo'q. Qanaqasiga? Okay, bo'lmasa bu tomonda uylar yo'q. Men bu tomonga qarab ketamiz. Xo'p, azizlar, biz juda ham uzoqdamiz. 7000 ta blok yurganman oyoqchalarim bilan. 7000 ta blok. Tasavvur qilasam, bu yerda точный kravat yo'q va mana bu yerda ikkalasi ham emas. Okay, golem yuribdi bu yerda. Birat qaraysiz. Tak. Bu ham boshqa jitel. Buni ham boshqa jitel. Okay, mayli, nima ham qilardik? Mushuk qo'shib ketishini qaranglar. Bratanlarim yonadigan bo'ldi-da. Mayli, nima ham qilardik? Bu masxara biz qaranglar turishini. Afsuski, shoshma. Hozir men senga yordam beraman. Hozir men senga. Urdi meni. Okay. Galem qayerga qarayapti? Bu jinni qayerga qarayapti? Jitel orqasidan yuribdi. Yana bitta masxaraboz. Masxaraboz zo'r ekan, menga tegmas ekan, jitelga tegar ekan, cho'tki. Uni qaranglar. Uyning ichidagi jitelga qarab ketyapti. Xo'p, bizani maxsus jitelimiz qani? Hozir ko'ramiz. Yana bitta masxaraboz. Ana yerda yana ikkita masxarabozlar bor ekan, hozir ko'ramiz. Oppa. Urmay tur, birozgina ulgurmadim ko'rishga. Olmaxon urishibdi. Uni qaranglar, bir donagina jonchasi bor. Yotishini qaranglar. Bechora. Ovqat bo'lsa berardim, afsuski ovqatim qolmadi. Nimagadir zombilar mana shu olmaxonni yomon ko'radi, juda ham yomon ko'radi. Tak, olgan musullarimizni tashlab yuboramiz. Okay. Bizga ana jitel kerak. Jitel hozir ko'rinmayapti. Jitel qanisan? Uyi bor lekin. Uyi bor. O'zi ham bo'lish kerak shu yerlarda. Afsuski yo'q, prosta tak. Bitta kravat qo'ysa shu yerda zo'r bo'lardi. Xo'p, mayli. Mana bu tomonga o'tib ko'ramiz. Meteorit ko'ryapman, yaxshi.
azizlar, men bunaqangi narsa topib oldim. Bu nima? Adashmasam, Sapfir 2 dami, Sapfir 3 dami? Birinchi qismida mana shu ustidan spam bo'lganim, juda ham g'alati struktura. Hozir ichiga kirib ko'ramiz, qani nimalari bor ekan. Tushunmadim, men hamma kirkalarimni shu yerga tashlab yubordimmi? Okay, let's go. Hozir kirib ko'ramiz, demak sindirsa bo'ladi. Ajoyib. Ba'zi bir strukturalarda zashtasi bor ekan, bunda yo'q ekan. Normalniy. Hoppa, ichiga suv ketdi-da. Nima qilamiz endi? Endi nima ham qilardik? Xo'p, adashmasam pastda suv bor. Pastda точно suv ko'ray. Oy. O'ldim. Uy, pastda suv bor. Rangidan bilindi. Xo'p, azizlar, bu nima balo bo'ldi? Hozir ko'ramiz. Okay, ana yerda qanaqangidir mobmi bu? Brat ekanlar. Bratni o'zlari-yu, shaxsan o'zlari tushunarli. Meni liftim qani, liftim tushyapti. Mana ko'tarilamiz, просто tak, oppa, qochamiz. Lekin chotki narsa ekan. Oppa, brat, nima qilishingiz yo'qmi? O'lgiz kelyaptimi? Ayting siz, konkret o'lgiz kelyaptimi? Ayting shuni. O'zim hal qilaman hozir masalangizni. Tik. Azizlar, hech narsa ko'rmayotgan bo'lishingiz mumkin. Xavotir olmang. Men ham hech balon ko'rmayapman. O'zim ham shunchaki qochamiz. Tak, deyarli. Lekin struktura, arxitektura просто idealniy ekan, menga yoqdi. Xo'p, chiqamiz va bu yerdan juftakka rostlaymiz. Va nihoyat qanaqangidir quruqlik azizlar, suvda juda ham ko'p yurdim. Hozir masalan ko'rsan, qaranglar. Просто tak suvda yuribman men. Okay, va nihoyat qanaqangidir savannaga yetib keldik. Normal, birinchi navbatda kelinglarda uxlab olamiz. Menda kravat bo'lishi kerak. Bitta qizil kravatim bor edi. Tak, normaliy durxamay, bu emas, shoshmanglar. Hozir bunisidan olamiz. Let's go. Va mana bu yerda qizil kravat bo'lishi kerak 200%. Chota ko'rinmayapti. Lekin bor, prosta ko'rinmayapti. Xo'p, atrofda nimalar yoki kimlar bor ekan? Suvda hech qanaqangi qo'rqinchli monsterlar ko'rmadim. Bu yerda cho'chqalar meni qarshi olyapti. Tushunarli. Bu zombi cho'chqalar bo'lsa kerak-da. Qaranglar turishini. Juda ham g'alati va chiroyli ekan. Qanaqangidir boss spam bo'pti. Xo'p, bo'lmasa bu orolga kirib o'tirmaymiz. Sal nariroqda kontinent bor, o'shanga chiqamiz. Nahotki meni kravatim seryozni yo'q bo'lsa. Menda bor edi-da, aniq bilan bor edi. Suvga sakradi hech kim, mabodo meni deb. Okay. Bitta bunisini ko'raylik-chi. Obbo. Yo'q azizlar, prosta yo'q. Lekin bor edi. Mayli, oddiy Minecraft moblari, qanaqangidir boss. Okay, men shu yerdan chiqib olamiz, bo'ldi. Men shu yerdan chiqib olsak, bo'ladi. Let's go. Mana bu narsa menga kerak. Hoppa, bittadami? Let's go. Ajoyib. Xo'p, zombi, tez yugurar zombi chiqib qoldi oldimdan. Yana bitta shunaqa zombi, futbolist. Okay, let's go. Qanaqangidir qishloqcha topsam zo'r bo'lardi-da. Baratanim, o'zimni eski qadrdonim. Endi buni sochib tushdi, qaranglar azizlar. Ranets kiygan zombilar. Eng qizig'i bularni ranetsini yasab bo'lmaydi menimcha bu yerda. Va nihoyat azizlar, ko'zlarimga ishonmayapman. Happy end. Bizada darajali uy bor. Bu degani mana shu yerda uy qursak bo'ladi. Ja super emas, to'g'ri, oddiy Minecraft biomi, tekstlik, nimagadir mana bu to'liq yoritilmagan. Qanaqasiga bunaqa bo'lishi mumkin savol. Shader o'chirib ko'ramizmi? Shader o'chdim, yo'q, перезагрузка bo'lib ketdi. Tushunmadim, nimaga bu yer yoritilgan, bu yer mayli, hech qisi yo'q. Asosiysi bizda azizlar darajali uy bor. Tak narigi tomonga o'tib olamiz. Ana undan keyin atrofga nazar solamiz. Shu yerda suvga kirsam bo'ladi-ku. Nimagadir suvni chetlab o'tishga harakat qilyapman. Xo'p, darajali uy, atrofi menimcha tekis. Normal ekan, normal. Sal nariroqda qursak ham bo'ladi. Cherkov ko'ryapman. Yomon emas. Bitta boss bor ekan bu tomonda. Mana shu tomonda chotki. Mana bu cherkovni sindirib tashlaymiz vaqti kelganda. Okay. Yana nimalar bor ekan? Shoshmanglar. Shu yerda endi mana shu yerda hamma joyini o'zimniki qilib olsam bo'ladi yoki sal narirog'ini. Darajali uyja uzoqda emas, nari borsa bir 300-400 ta blok narida turibdir, bilmadim. Xo'p, mana bu yer ancha tekis ko'rinyapti. Hozir ko'rsam, mana shu yer va ideal azizlar. No ideal. Qaranglar. Yana bilmadim. Kichkinagina tog'cha bor ekan. 50 ga 50, 25 ga 50 yoki 26 ga 50.
Xullas bilmadim. Короче, izlar ushbu qismimizdan shu yerda tugaydi, lekin bitta narsani aytaman, katta ehtimol bilan, juda ham katta ehtimol bilan, 99% shans bilan mana shu yerni nimaga sen kelyapsan ortimdan? Mana shu yer o'zimniki qilishim mumkin, chunki menga yoqdi. Darajali uy bor ekan, plus qanaqangidir orolchalar bor ekan, bu yerda tog' bor ekan. Narigi tomonlarda esa, narigi tomonlarda unchalik qiziq joylar yo'q. Asosiysi biyom tugab, boshqa biyom boshlangan. Men brat juda ham tez yugurar ekanlar-da, eng qizig'i kallasini ishlatib yugurar ekan. Qalla, men o'rtadan hozir kesib chiqman shu, adashmasam. Mayli, hozir bitta mana shu bilan urushamiz. Boy beringlar, menga boy beringlar deyapti. Hozir men senga boy beraman. Ke. Abba, to'xtab qoldi-yu. Brat, nima bo'ldi? Zaradingiz tugadimi? Tushunarsiz holat. Короче, azizlar, barchaga tomosha uchun addushi rahmat. Sizlar bilan Kayzo bo'ldi. Kelgusi videolarda uchrashguncha barchaga xayr. Lekin mana shu menga yoqdi. Chisti darajali uy borligi uchun olyapman bo'ldi. Bundan oldingi lokatsiyalar menimcha ancha yaxshiroq edi-yu, lekin darajali uy yo'q edi. 9000. Ana 10000 bo'lib ketgan qasr. 11000 uy. Uy 11000 ta blok yurgan jinnini ko'rganmisizlar? Tanishinglar, bu men bo'laman, mana. Turishim ko'rasizlar. Barchaga xayr.